Lekin qo'rqishga hojat yo'q ekan. Chunki bu kimyoterapiyani juda ham yaxshi qabul qildim. Hech qanaqa nojo'ya ta'sirlarni sezganim yo'q. Bugun bizada 71 yoshli ayolimiz kimyoterapiyani oldilar. Xudo xolisa 48 soatlik flot sxemasini birinchi kurs edi, lekin juda qo'rqib, juda o'y-xayollarga borib, har xil xayollarga borib, qilmayman deb oxiri shu narsaga rozi bo'luvdilar. Endi siz taassurotingizni aytib bering. Qanaqa bo'ldi bu kimyo? Haqiqatan ham kelganimda qo'rquv, tushkunlik holatda kelganim. Keyin sizni mani qo'lladingiz ham, ruhan, har taraflama yaqinlarim duosi bilan keyin qani boshidan o'sha hissiyotlarni ko'rib o'taychi deb, yengib o'taman deb rozi bo'ldim. Lekin qo'rqishga hojat yo'q ekan. Chunki bu kimyoterapiyani juda ham yaxshi qabul qildim. Hech qanaqa nojo'ya ta'sirlarni sezganim yo'q. Ko'ngil aynishim, boshqa o'ylagan yomon hissiyotlar, asoratlari bo'lmadi. Xudo xolasa ishonamanki, ikkinchi kursga ham tayyor bo'lib kelaman ruhan. Xudo xolasa. Inshaalloh mana shu dardni birgalikda yengamiz. Inshaalloh. Sizni kuchingiz bilan, hamshiralaringiz, yaqinlarim duosi bilan. Xudo xolasa. Siz bilan inshaalloh hamma kimyoterapiyani bo'lganimizdan keyin jarrohlik amaliyotiga birgalikda tayyorgarlik ko'ramiz. Xudo xolasa. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat.